Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugungi qisqacha обзор imizda Craft brendiga tegishli 156 банный замок imizni tanladik. Банный замок imizni oq rangini обзор imizga tanlab oldik. Har doimgidek logotiplari tushirilgan. Sifatli краска lardan foydalangan. Замок imiz ko'rinishi ajoyib. Банный замок imiz faqat ichkaridan qulf kalitli bo'ladi. O'zida kartochkamiz ko'rinishi, ishlashlari ajoyib. Шарик qo'yilgan har doimgidek. Craft brendi, asl sifat. Komplektida отвёртка si bo'ladi o'zini. Va shuruplari, chekkalari bo'ladi. Hozirda sotuvimizda to'rt xil rangida mavjud: qora, золотой va антиразрыв. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Hozirgi kunda chiqargan narxi 55 000 so'm.